Akalar assalomu alaykum. Xudo xolasa akalarim 2024 yil darvozalar qilish bo'yicha sezonlar allaqachon boshlanib ketgan, lekin siz hali ham qo'lingizda tayyor pul bo'lib, ishonchlisi topolmayapsizlar. Mahmudjon kanali sizlarga do'stlar, eng ishonchli ustalardan biri akalarimizni taklif qilamiz. Aka kelingchi, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudo naga sog'ligingiz yaxshi. Yaxshi keldingiz. Sog'lik yaxshi. Obnashlar bilan bitta ko'rishib olsangiz, sarraz yangiliklarga o'tib ketamiz, aka. Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan tomosha qilayotgan obunachilarimiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa do'stlar, hozir darvozalarni ko'rsatamiz. 12 ta viloyatga dastavkalar ichida o'tirgan joylarda, akalar yotgan joylarda bemalol bitta telefon bilan uylarga cho'chib darvozani olib borib o'rnatib beramiz. Bunaqasi menimcha bo'lmasa kerak. Ishonchli ustalarni qidirayotganlarga videoni albatta jo'natib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Muhdin aka, bo'lmasa gapni cho'zmasdan aka tezroq yangilik dovnashiga yetkazinglar aka. Mana mana shu yangiliklarimizdan boshlasak. Beravering kamerani. Ko'rsatib olsangiz, xudo xolasi materiali bilan Qodirjon to'xtalib o'tayapmiz. Bemol kelib ko'rib olib ketaverasizlar jigarlar. Xudo xolasa hamma yo'g'i chotki. Xo'p jigarlar, bitta ko'ringlarchi, mana sizlarga yangilik yo, ana sizlarga yangilik. Xo'p, muhdinaga qanaqa fason bu aka? Вообще необычный yo bu darvoza aka. 2024 high-tech fasonlarni bir davomi ya. Xo'p. Yaqinroqdan ko'rsatsangiz, bunga ishlagan elementlarni bir xotirjam tushuntirib o'tmasam bo'lmaydi. Aha. Fason 2 qavatli fason, ya'ni ham dilar ishtirok etadi, ham lazer ishtirok etadi. Xo'p, ko'rsangiz, mana ichlariga misol 2 xil versiyada qilinibdi-kan hozir zakazdagi. Bu hozir kraskali versiyasi, ya'ni qora kraskada. Ya'ni buni nerjerekada qilsa ham bo'ladi. Gap yo'q. 2 xil versiyada klientlarimizga zakaz asosida tayyorlab beryapmiz. Mana bo'lsa. Ha, polni yo'llari, tepa qismlari polni lazer. Bu ham mana bu narsa ham ko'p klientlarimiz so'rashadi, brus 8 listda bo'ladi. Bu ham lazer ham qalin listda bo'ladi. Aha. Ha, orqa tomoni ham shu brus 8 2 qavat listda tayyor bo'ladigan fasonlarimiz. Gap yo'q. Bizgalar bemalol bosaverasizlar. Kraskamiz. Buni bitish muddati qanaqa bo'lyapti aka? Ha, bitish muddati 1 oyga 35 kun atrofiga tayyorlab beryapmiz. Endi bundan bu yoqqa xovasal so'yganini hisobiga o'zgina 3 kun 4 kun surildi bizda ham ishimiz. Ya'ni 1 oydan 35 kungacha surilib qolish ehtimoli bor. Mana akalar. Bemalol sharoitga qarab olib ketishlar mumkin. Xo'p, kraskalari yozda issiqda, qishda sovuqda. Xudo xolasi matviy kraska. Bilganlar biladi, xudo xolasi garantiyali kraska bular. Sababi darvozada summasdan kelib chiqsa ham bu arzon kraska ishlatilmaydi. Mana akalar. Ko'rasiz. Puli qanaqa bo'lyapti aka? 1 kvadrat metrni 1,450,000 so'mdan 1,550,000 so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Ya'ni 2 xil versiyada bo'ladi. Razmeri katta kichikligiga qarab materiallar o'zgina o'zgarishi mumkin. Ya'ni 12li shvelderga o'zgarishi mumkin, 14liga o'zgarishi mumkin. Xudo xohlasa u kelishuvga qarab bo'laveradi. Mana yondorlarni ham ko'rsatib o'tsangiz, yo'llari, taglari polni bezuloq bo'ladi. Hattoki ichidagi profillargacha, listlargacha polni bezuloq tayyorlaymiz. Zakazni bosaverasizlar jigarlar, xudo xohlasa 12 ta viloyatga yetkazib beramiz. Puli qancha ekan buni? 1,5 million so'mdan tayyorlab beramiz. O'rtacha hisobini oladigan bo'lsak. Yaxshi, bitish muddatini ham ayting. Muddati ham rangi o'zgargani bilan kalitkalarni o'rtasiga, yonboshiga, yoniga bo'lib joyi o'zgargani bilan do'stlar puliga umuman ta'sir qilmaydi. Ikkilanmasdan murojaat qilaverasiz. Aka, bizda shu kalitkalar o'ng chap bu klient xohishiga qarab bo'ladi. Aha. Ya'ni u eshigi u tomonda yo bu tomonda narxiga ta'sir qilmaydi. Ya'ni kraskasi o'zgarsa ham biz o'bir o'rnat berish, o'lchov olish xizmatlarimiz hammasi shu ichida bo'ladi, 1,5 million so'm ichida. Shu fasonga. Xudo xohlasa bemalol zakaz qilishsa bo'ladi. Gap yo'q aka. Keyingi ishimiz qaysi aka? Shu bir chekkadan ko'rsatib o'tavering. Mana do'stlarim, keyingi ishni bitta ko'ringlar. Yonimizdagi ham endi bu juda ko'p o'rnatib bergan zakazlarimizdan. Aha. Stampovka ishlarimizdan ko'rsatib olsangiz, buni ham xotirjam tushuntirib o'tamiz. Mana akalar, ko'rib turganlardek, bu ham stampovka ishlaridan. Bu endi xudo xohlasa do'stlar bitish muddati bunga nisbatan ertaroq bo'ladi aka. Ha, bunga nisbatan 10 kun 15 kun ertaroq borib o'rnatadigan ishlarimiz. Aha, aha. Yaqinroq ko'rsatsangiz, bu shtampovka. Hop. List. Ya'ni biz tayyor stanovga topshiramiz. Stanov xuddi shunaqa shaklda bizga bosib chiqarib beradi. Hop. Ya'ni bizga bu
listga mehnat qilmaymiz. Tayyor stanovdan chiqqan butunlisi darvozaga ishlatamiz. O'shani hisobiga vaqt ham tezroq o'tadi. Tushunarli. Listlarni qalinligi 1-2 gacha bo'ladi. Zakaz asosida 2 ta yontaklari shveldir zamonlargacha toza qilib tayyorlab beramiz. Buni ham kraskasiga, xudo xohlasa, xizmatiga garantiya beriladi. Gap yo'q. Alla do'stlarim, bemalol murojaat qilib olib ketishlar mumkin. Hop, puli qancha aka buni? Hop, 1 kvadrat metri profilli versiyalarimiz 650 ming so'mdan. Shu eng original shvelderli versiyalarimizdan qilib beryapmiz. 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Tushunarli. Va do'stlar, ko'rib turgan mana bu naqsh deyapti, ko'pchilik shpaklovka deb o'ylashmasin jigarlar. Bu xudo xolasa hammasi aytilgandek akalarin bosma, shtampovshni. Butun boshi polni list shunday kiradi o'rtoqlar, bosadi, shtamp qilib chiqarib beradi. Chok pok, uloq puloq unaqa narsasi xudo xolasa yo'q. Ranglari ham bexijolat, narxlarini aytdik akalarim. Xo'p aka, keyingisi. Keyingisi bu shuni yangilay fasonimiz. Bitta ko'ringlar. Oladi. Yam do'stlar, yangilik ko'pchilik uchun chiqarlar. Bu qanaqa endi aka? Bu mana shu boshida ko'rsatgan high-tech fasonimizni i shtampovka fasonimizni o'rtasida bo'ladigan ishlarimizda. Aha. Ya'ni shtampovka ham emas, ya'ni ishlarimizdagi baqvat darvozamiz ham emas. Aha. Sababi shtamp anaqa yaqinroq ko'rsatsangiz, mana shunaqa shershaviy listlarimiz bor. Xo'p, mana bu ham umuman uloq, ya'ni shpaklovkada chiqadigan narsa emas. Fonni o'sha stanovda katta butun listni bosib chiqaramiz. Buni ham shershaviyda ham stanov orqali chiqarasiz. Ha, hozir oldinlari shpaklovkada tayyorlangan bu narsalar. Bundan bir 10 yil oldin, 15 yil oldin. Endi hozir sal zamon endi rivojlangan seri. Buni ham iloji bor, ha. Albatta, mana do'stlar. Xudo xohlasa bu ishimizga ham garantiya beramiz. Urib ko'ring, siz xolis odamsiz. Misol listlarni qalinligi, misol profillari. Ha do'stlar, ko'rib turganingizda xudo xolasa bexijolat. Xizmatlar. Buni ham kraskalar aka, quyoshda qovjirab, sovuqqa. Biz keyin ko'pchilik so'rayapti. Karcherda yusak bo'ladimi deyapti darvozani, karcherda. Karcherda yusa bo'ladi. Aha. Ya'ni har qanaqa bir narsada yusa bo'laveradi darvozani. Lekin yugandan keyin mana ko'rib turibsiz, har bitta elementlarimiz bor bizda. Ha? Aha. Shu suv tushadi, bu joyiga o'rnaydi, bu joyiga manaqa joyiga o'rnab qoladi. Suv o'rnagan joylarni abzatini artib qo'yish kerak. Tushunarli. Artmasa bu narsa kraskasini o'tavermasligi mumkin, lekin o'sha joyga qanaqadir bir rangni o'zgartirib qo'yadi, sarg'imtir qilib qo'yadi rangini. Aha, aha. O'shanga karcher urgandan keyin darvozani bir qator artib qo'yish kerak. Mashinani ham xuddi karcher urgandan keyin artib qo'ygan singari, bu ham xuddi shu devo kraskani bir turi. Bitish muddati qanaqa aka? Buni ham 25 kun bir oyga olyapmiz. Sababi mehnatini ko'rib turibsiz, elementlari ko'p. Gap yo'q. Keyin aka, sizga darvoza zakaz qilsa, narxini kelishdingiz. Oldindan zaklat necha foiz shuni ham so'rashyapti aka. Biz zaklatni shuncha berilsin demaymiz, lekin imkoniyat darajasida kelishilgan summani 3dan biri imkoniyatlari bo'lsa, yarmini berishsa ham, mana misol, siz bilan qanchadan bir ishlayotgan bo'lsa, biz ishonchli odammiz. Mana Namangan shahrida ish joyimiz. Xo'p. Yaqinroqdagi klientlarimiz bo'lsa, biz seximizga kelib, ko'rib zakaz berishyapmiz. Aha. Ko'pchilik so'raydi, biz sizlarga qanaqa ishonamiz deb. Biz endi qanaqa ishontirishni biz yo'lini bilmaymizda. Biz Allohga tavakkal deb darvozani 20 millionlik, rabosi yaqinda 40 millionlik zakazimiz o'z seximizda turibdi. Arzimagan zakolatga 40 millionlik tovar boshlaymiz. Biz olib o'rnatamiz. U odamning puli bormi, yo'qmi? Biz bitta ish boshlashdan oldin. Qayerga ketyapti 40 millionlik aka? Toshkentga. Gap yo'q. Toshkentli bratlar bitta mashinani puliga darvoza qo'yib yuboryapti. Ha, joy endi razmer katta, i high-tech fasonlardan. O'sha kvadrat katta bo'lsa, darvoza narxi ko'tarilib ketaveradi. Aha. Mana shu 10 kvadrat bo'lsa, narxini aytib o'tay, 950 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 950 ming so'mdan. Boryana 900 ming so'mdan deng. Hop. 10 kvadrat. Ya'ni 3 metrga 3,5 metr joy bo'lsa, 9 million 9,5 million atrofida bo'ladi. Gap. Endi xuddi shu razmer 4 metrga 4,5 metr bo'lsa, puli dvayno bo'lib ketadi. 17 million 18 millionga qarab ketadi. Tushunarli. Akalar, murojaat qilamiz, keyingisida davom etamiz. Bosingizlar, layklar bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Qadirdonlarim, qadirdonlarim, mahallada bitta bo'lsin ukam deganlarga, do'st dushman ko'rib kuy bo'lsin deganlarga mana sizlarga darvozani injiq akalarim.
Bu qanaqa fason endi Muhiddin aka? Bu rangi ham bo'lakcha, ko'rinishi ham вообще bo'lakcha aka. Koreyskiy darvozalarga o'xshaydi bu turish aka. Ha, bir yangilik qildi, xudo xolasa ko'p klientlarimizga yoqyapti hozircha. Aha. Ish material tomonlama gap so'z bo'lishi mumkin emas, Mahmudjon. Mana yondor shevedlarni ham ko'ring, listlarni ham urib ko'ring. Mana bunga ketgan utuplarni ham boshqa darvozaga ketmaydi, ishlamaydi. Gap yo'q aka. Juda ko'p mehnati bor buni, ya'ni ichida. Haligi biz zakaz olib turib, Mahmudjon, uzoqdan yaqindan bir zakaz berishadi. Ish jarayonlarini rasm video qilib tashlab boramizda. Klientlarimiz ya'ni listi misol uloqsiz, profil uloqsiz, korobka shvellerlar uloqsiz hamma narsani ko'rib borishadi. Biz bir oyga olganimiz bilan bir oy davomida ishni polni ish bilan tanishib borishadi-da. Aha. O'shanda bunga ketgan mehnat baholasa zo'r darvoza. Gap yo'q. Hali ustini o'ziga yoqadigan darvoza yaxshi deydi-ku. O'zimizga ham yoqadigan fasollardan. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. Baholasa akalarim narxini ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Ranglarini ham akalarim xili bor. Ha, aka. Baholasa narxi qanaqa bo'ladi bu darvoza? 1 million 400 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 1 million 400 ming so'mdan metr kvadrat. Polni orqasi abyomli list, rossiyskiy i oldi gipkeli, oldi ham polni rossiyskiy list, ikki qavat o'xshaydi. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, moshni qilib splashni qilib qo'ygan. Ancha baquvvat. Shvellarni qalinligini ham ko'rsatib o'tsangiz ham. Ana kinalari. Gapi. Bu shveldir, bu profil. Aha. Bundan daha 5 barobar qalinlikdagi shveldirda baribir. Gapi. Ajganlar, bosib orasizlar, bemalol laklarni gumbullatib olinglar. Nasib qilsa niyat qilib qo'yinglar, bitta quraman deb. Akam, buni bitish muddati menimcha uzunroq, a? Buni ham o'sha 1 oy 35 kunga olamiz. 1 oy 35 kun. Xolasa. Kuchkilari ham mana do'stlar, niya bichning ekan. Gap yo'q. Xuddi shuni ro'parasida yana bitta darvoza turibdi. Bunga ham bitta baho berasizlar akalarim. Bu ham akalar o'zgarasha, boshqacha fason, boshqacha ko'rinish. Mana. Ko'rib bahosini beringlar. Bunisi endi qanaqa aka? Bu fasonimiz endi juda ko'p o'rnatib bergan fasonlarimizdan. Aha. Niya bichning narsa, ya'ni menga salatni narsa kerak degan klientlarimizga ham shu mos kelaveradi. Ozgina bezali fasonlaringizdan ko'rsating deyishganga ham shu mos kelaveradi. Buni misol shu kofkali guli bor. Shu kofkali gulini olib qo'ysa ham darvoza chiroyli turaveradi salatni bo'lib. Hop. Buni xuddi shu soqqa, ya'ni shu sharavoylarni olib qo'ysa ham chiroyli turaveradi. Ya'ni 2 dona elementini olib qo'ysa salatni darvozaga aylanadi. Gap yo'q. Xudo xolasa yaxshi darvoza. Bu ham o'sha materiali zo'r chiqadigan fasonlarimizdan. Yondorlarini ham akam aytmoqchi, bitta ko'rib qo'yasizlar do'stlar. Shvellar aytilgandek, xudolasa ukam behijolat yapti. Aka, puli qancha bunisi? Buni ikki xil versiyada chiqadi bular. Bir qavatligi bor, ikki qavatligi bor. Bir qavatligini 950 ming so'm, 1 million so'mgacha tayyorlab beramiz. Xo'p. Ikki qavatligi bor, 1 million 250 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Bemalol murojaat qilasiz, aloqa chiqib. Mana kofkalarni ko'rsangiz ham, hattoki shu elementini o'ziga ham uloq tushirmaganmiz-da. Ya'ni polni shu yanchilgan holatda ham. Aha. Stanovdan polni beziloq chiqqan, ya'ni umuman birorta joyda chok yo'q. Haqiqiy quyma temir. Bo'laveradi. Akalar, buni ham har xil rangi bor, 12 ta viloyatga ekrandagi nomerga telefon qilasizlar, chiroyli qilib yetkazib, olib borib, o'rnatib, hamma yo'q ichida qilib beramiz akalarim. Narxini aytdingizmi aka buni? Narxini aytib o'tdim. Xo'p, xolasa 2 xil narxda. Aha. 1 million so'm atrofida bir qavatligi. Hop. 1 million 350 ming so'm, dalasi 1 million 400 ming so'mgacha chiqadi narx ikki qavatligini. Hop. Razmer katta kichikligiga qarab narxi o'zgina biz, ya'ni taklif beramiz material tomonlama. Aha. Har xil material ishlatishimiz mumkin. Razmer katta bo'lib ketsa 12 li shveldir, 14 li shveldir. Har xil material ishlatishimiz mumkin. O'shani hisobiga 50 ming so'm nari beri. 1 million 350 ming so'm, 1 million 400 ming so'm atrofida. Gap yo'q. Murojaat qilasizlar, biz davom etamiz. Qadirdonlar, navbatdagi darvozamizga ham bitta o'zlar bahosini berasizlar akalarim. Ustiga bu qanaqa darvoza bo'ldi endi aka? Endi ko'rib turgan bo'lsangiz, bir xilda olib bormayapmi? Sababi ko'rib turgan klientlarimiz ham hisob ko'rib, assortimentni ko'rishsin. Aha. Bitta ruchnoy ish, bitta shunaqa shtampovka ishlarimizni aralashtiraylik. Xo'p. Yangilik fasonimiz shtampovka ishlarimizdan. Bir qarashda lekin ruchnoy ishga ham o'xshab ketadi. Aha. Oldinlari shunaqa fasonda ham ruchnoy ish tayyorlangan. Ana do'stlar. Hozir endi
tayyor shunaqa bosma listda tayyor bo'lib chiqyapti. Biz qiladigan vazifamiz shu kraskada rangini ajratib qo'yamiz xolos. Ana akalar. Listlarning qalinligi shtampovkaniga aytganimda hammasi hamma fasonniki bir xilda bo'ladi. Aha. 1-2 qalinligigacha chiqadi. 1-3 deyiladi. 1-2 deyavering. 1-2 qalinligigacha chiqadi. Buni ham o'sha zakazdan 2 yo'na tagi shvelder listlari qalin kraskalari mana mashinalari toza kraska. Zamolari ham high-tech zamo. Eng ko'p ishlaydigan narsalari zamolar, oshiq-moshiqlar, orqasidagi sentr zamolari bo'ladi. Hammasini xizmatiga garantiya beramiz. Mana tepalarini ham ko'ryapsizlar aka. Puli qancha aka buni? 1 kvadrat metrni 700 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 700 ming so'mdan akalarim 1 kvadrat metr. Bitish muddati ertaroq. Bitish muddati 20 kun, 22 kun, 1 kun yarim kun plus minusi bo'ladi. Gap yo'q. Murojaat qilamiz do'stlar, nomerlar qoldirganman 12 viloyatga bundan ham bor. Ranglari xil. Kalitkalarini ham agar u yoq, bu yoq, o'rtaga, chapga, pastga bo'lmas yo'q qilib beramiz, telefon qilinglar. Shundoqqina yonida do'stlar Mahmudjon ko'rsatmay ketdi shu darvozani deb o'tirmaydilar akalar, sizlar Gustakan bilan sirrazi mashina ko'rsatib ketamiz akalar. Bu ishimiz qanaqa aka? Bu ishimiz ham shtampovka ishlarimizdan. Aha. O'zimizga yoqadigan klientlarimiz ham ko'p, misol talab qaysinga ko'p bo'layotgan bo'lsa, biz o'shani olib chiqamizda. Xo'p. Yangilik narsa, biz misol eski o'tgan yilgi yo'g'imsa bir 5 yil oldingi fasollarni olib chiqmaymiz, bilasiz. Mana do'stlar. Ko'ringlar. Alloh xolasa, o'zingizga ham ozgina bo'lsa ham misol ko'ngilga jiz qiladigan fasollarimizdan. Bu ham xudo xolasa akalarim budjetni variant aka. Ha, xudo xolasa kelishtirib chiroyli qilib. U bizda haliga arzonroq qilib beramiz deb misol materialdan urib qolib ya'ni ishni o'ta sifatsiz qilib yuborish niyatimiz yo'q. Aha. Biz mo'ljalimizga misol darvozani materialini kuchaytiramiz, uzun tan narxidan bo'lsa ham ozmoz o'tib beramiz. Shtobi o'rnagan joyda chiroyli xizmatini qilsin. Gap yo'q. Buni misol eng arzon versiyalari ham bor. Endi biz buni o'rnatib berishni o'zimizga gap ko'rmaymiz. Sababi bu yil o'rnatib, yana yilga gap ishlab olgandan ko'ra sal yaxshiroq materiallar qilgan yaxshi. Albatta. Mashina ko'pchilik do'stlar shpakrovka deb o'ylar shunchaki. Ko'rib turganlardek, bu ham do'stlar bosma maxsus nimada qilingan aka? Ha, shtampovka bosma. Apparatur. Shu kvadratni ichi bitta yaxlit, bitta list. Aha. Bir tom shpaklovka ishlamaydi, ya'ni list o'rta qismlarga umuman shpaklovka ishlamaydi. Gap yo'q aka, necha pul buning narxi aka? 1 kvadrat metri o'sha zakazni o'ylarimiz 700 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. 700 ming so'mgacha? Buni ham bitish muddati xuddi shunaqa. Ertaroq bitadi. Ha, ertaroq bitadi, 20 kun, 22 kun. Bu fasollarimiz o'sha aytganimdan profilli versiyalari bor, shvelderli versiyalari bor. Ijtimoiy tarmoqlarimiz o'zimiz postoyanno ishlab turadi. Telegram, WhatsApp, Imo. O'zimizga misol aloqaga chiqsa, buni xillari bor-da. Ya'ni hozir sizga bitta-bitta ko'rsatadigan bo'lsam, juda vaqt yetmay qoladi. Gap yo'q aka. Misol 650 ming so'mdan 750 ming so'mgacha, yoki 800 ming so'mgacha ishlarimiz bor. Bitta-bitta ko'rsatayotgan to'g'risi videoyimizga vaqtimiz yetmay qoladi. Bo'laveradi. Keyingisi aka. Xo'p, qadrdonlar, keyingisiga bitta baho berasizlar akalari. Gap yo'q. Bunisi ham akar boshqalarga o'xshamaydi. Har xilidan deganlarga do'stlar. Muhiddin aka, bu qanaqa fason endi akam? Fason ham oxirgi ishlarimizdan bu ham Mahmudjon yangilik ish. Bu ham hadaviy ishlardan menimcha aka. Ha, yo'q, hozirgi kunda zakasi juda ko'p zakaz olyapmiz. Gap yo'q. Sol mana Firxonda turgan bo'lsa, yaxshigina zakaz oldi. Sababi darvoza salitni, joyingiz misol qum sovuq bo'ladimi, travertin bo'ladimi, zakonni aytadigan ishlarimizdan-da. Baquvvatligi ham ko'rinishidan ma'lum jigarlar, keyin qaranglar. Listda aviyomini hech qanaqa o'rtaga profil, murofil tushmaganda bitta joyda akalarim ulog'i yo'q aka, xudo xolasa. Yo'q, umuman ulog' ishlatmaymiz. Ulog' ishlatmaymiz. Zakazni oy, hamma narsa zakazni. Aha. Ya'ni terimta joyiga uloq tushirib, ishimizni buzib qo'ymaylik. Undan ko'ra zakonni, xudo xolasa, profil ham, shvelder ham, listi ham hech qanaqa uloq bo'lmaydi. Aha. O'sha aytganimda biz zakaz qilgan odam bizga bir oy davomida buni pol ish jarayonini ko'rib boradi. Ya'ni ramka, ya'ni qovurg'asi bitgandan keyin obязательно rasm video qilib bitta tashlanadi. Listini bosgandan keyin tashlanadi, korobka holatda tashlanadi, даже kraska holatda ham o'sha jarayonlarni polni tashlab boriladi, tanishtirib boriladi ish bilan. Gap yo'q aka, mana do'stlar. O'sha siz aytganingizdagi buni suyagi ozroq, bo'sh ko'proq darvoza. Aha. Ya'ni o'rta qismlarda profil ishlatmaganmiz, polni rossiyskiy list so'zdan
2 qavat. Pom utepleni ishla. Orasida pom stiklavatalar bor. Oldi ham, orqasi ham pomni bezlog'lis bo'ladi. Tushunarli. Akalarim bemalol murojaat qilamiz, aloqaga chiqib ko'ramiz. Puli qancha aka buni? 40 kvadrat metrni 1.5 million so'mdan tayyorlab beramiz. 1.5 million so'mdan to'sa tayyorlab beramiz. O'lchov olish, obir o'rnatib berish hammasi ichida. Xizmatimiz shu aytib o'tgan narx ichida bo'ladi. Gap yo'q. Bir Qoraqalpoqqa bo'lsa Qoraqalpoqqa, Qashqadaryo, Surxondaryo farqi yo'q. O'zbekiston ichi. Qoraqalpog'iston, Xorazm, qayga bo'lishdan qat'iy nazar 1.5 million so'm 1 kvadrat metrga. Bemalol murojaat qilasizlar. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz akalar. Xo'p, qadrdonlar, bitta ko'ringlarchi, navbatdagisi bu ham akalarim o'ziga yarasha. Ey qaraylar aka, razmin ham kichkina, lekin ko'rinishiga, razmeriga nisbatan ancha chiroyli akalar. Haligi ko'p razmerlar ham xuddi aka. Birorki fasonlar ko'ryapman aka, razmer sal kichkinaroq bo'lsa uncha yarashmaydi ekan. Fason ham razmer tanlaydi-da o'zi. Shuni aytayapman-da. Bu do'stlar xuddi shunaqa fasonlar uchun, razmerlar uchun yangilik bu ham. Bunimiz qanaqa endi aka? Rangi ham juda bo'lakcha ekan. Bu ham shu stampovka ishlarimizdan. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana shu orasiga nerjavka qo'yib yuborilgan. Xo'p. Buni nerjavkani bitta yaxshi, bitta yomon tomoni bor. Aha. Yaxshilab tushuntirib o'taman, yaqinroq ko'rsatsangiz, bu nerjavka mana kled yopishtirib qo'yiladigan narsa. Xo'p, xo'p. Aha. Ko'rdingiz-a? Bu kuch ehtimoli bor narsa. Ya'ni kled bilan baribir issiq bilan kli qancha yashashi mumkin bir-biri bilan. Bu vaqtiga kelib ko'chadigan narsa bo'lishi mumkin. Ya'ni biz bu narsaga garantiya beramiz, ma'lum bir miqdorda. O'shani hisobiga buni kraskali versiyasi ham bo'ladi. Xuddi shunaqa holatda bir xillamas va ajralib turadigan versiyasi bo'ladi. Ikki xil versiyamiz bor. Kimdir shuni tanlaydi, kimdir kraskali holatini tanlaydi. Narxini misol farqi yo'q. Nerjavka desa, nerjavka ham qilib beramiz. Xudo xolis, bu ham stampovka ishlarimizda. Listlari qalinligi o'sha 1-2 gacha chiqadi, eng qalini. Zakaz asosida buni ham yollarni, taglarni, shvellarni qilib tayyorlab, daji samolarigacha xizmat qiladigan zamon. O'sha zober samolarimiz bor. Eng zo'r o'sha xizmatiga garantiya beradigan o'sha materiallarni ishlatamiz. Xudo xolis, bir joyga borib o'rnagandan keyin ham bizni uyaltirib qo'ymaydi. Xohlasa nerjavikasiz qilib berasiz. Xohlasa nerjavikali. Versiya bu, mana oddiy bir qo'shimcha bizdan bonus degan narsa. Ya'ni biz high-tech ko'rdingiz, boshida ko'rsatib o'tdim, high-tech darvozalardan ortib qoladi bu. Ya'ni biz buni bu darvozaga ishlatmasa, bir musorga tashlab oladigan mahsulot bo'lib qolganda bu. Endi biz uni tashlamaganmiz, xuddi shuni orasiga yopishtirib qo'yganmiz. Gap yo'q aka. Ya'ni qo'ysa ham bo'ladi, qo'ymasa ham bo'ladi. Bu narx qancha? 1 kvadrat metri 700 ming so'm, 750 ming so'mgacha tayyorlab beramiz. 700 ming do'stlar, 700 ming. Materialiga qarab tayyorlab beramiz, materiallarga qarab do'stlar. Ana. Bezar ko'rib bahosini berayotgan bo'lsangiz kerak. Bemalol telefon qilasizlar, aloqaga chiqib, olib ketamiz, murojaat qilinglar. Gap yo'q aka, bitish muddati ham ertaroq buni. Xudo xolisa, 20 kun, 25 kun uzoq qilib ketsa, endi bundan bag'ri aytib o'tdim-a, kun soviydi. Ishchilar ham o'zgina sovib-sovib, isib-isib shunaqa holatda ish bo'ladi. Shuni hisobiga o'zgina kechikishi mumkin. Bosib qo'yinglar do'stlar, hamma rangidan bor, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Akalar, keyingisi mana sizlarga. Ey Mahmudjon, skidka qilib yubordim deyapti, kvadrati 750 ming so'mdan olib ketishlar mumkin radnoylar. Bosaverasizlar mana, bitish muddati ham o'sha 15-20 kunga qilib beramiz, telefon qilinglar. Aytilgandek, bu ham do'stlar, shtampovochniy. Mana holatlari gap yo'q. Bu tomonni ham do'stlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishi. Ikkilanmasdan zakaz qilinglar, xudo xolasa chotki qilib qilib beramiz akalar. Bosingizlar. Yana bitta darvozamiz akalar. Boshqalarga bu ham o'xshamaydi xullas. Ko'rsatayotsiz, simidan do'stlar, sizlarga eng xadavoy budjetli variantlarini ko'rsatyapmiz. Aka, bu qanaqa fason edi? Fasonni nomi Dubay fason. Dubay fasoni chiqadi. Ko'rgan bo'lsangiz, haligi Dubaydagi binoga sal o'xshab ketadi ko'rinib turibdi. Ha, to'g'ri aytyapsiz. Dubay fason deb nomladi endi. Dubay fason so'raganlarga. 2 qavat shekilli aka bu. Bu fasonlar 2 qavatda tayyor bo'ladigan fasonlar. Gap yo'q. Shveldir aytilganda listlari o'sha rossiyskiy shvelderda bo'ladi. Profillari ham o'sha qora profillar bo'ladi. Qolari ham mana do'stlar splash. Gap yo'q. Zamo o'sha bilasiz mashhur
Zubir zamonlarimiz. Ha, Zubir zamon. 5 ta kalati bor mana. Garantiyali zamonlar. Jigarlar mana, ko'rib turganlaringiz 5 yil garantiyalari bor. Qolatlar. Bu qanaqa aka narxi? Buni narxi ham shu qaytek fasollar bilan shu 1.5 million so'm, 1 million 600 ming so'm. Har xil versiyalarimiz bor, razmerdan kelib chiqib, summasi misol kelishuv asosida bo'ladi. Ha-ha. Hozir batafsil tushuntirib o'tadigan bo'lsam, jo vaqt ko'p ketib qoladi. Aha. O'shani hisobigacha eng original versiyasi 1 million 600 ming so'mgacha qilib beramiz. Tushunarli. Eng full versiya desa ham bo'ladi. Materiallari xudo xolasi hammasi eng qalin. Shu darvozani o'zi salkam 1 tonna chiqib qoladigan. Nechi bu aka? Hozir kichkina razmer. Q90 ga 3 metrlik razmer. Turishi nech turishini, xuddi shuni turishi. 12 yarim million so'mga berib o'ramiz. Gap yo'q. 12 million so'm, 12 yarim million so'm. Endi bozorini bersam avvalambor. Endi bu 2 qavatlida, to'g'rimi? Ha, yo'q, bular 1 qavatda chiqmaydi. Ha, u xohlasa olamiz 2 qavatda. Ha, bu faqat 2 qavatda maxsus o'sha tayyorlanadi. Buni 1 qavatli qilib tayyorlanadigan bo'lsa, shot orqasi juda xunuk chiqadi-da bu fason. Ya'ni bitta kiyim orqasi choklari bo'ladi-yu, buni ham xuddi shunaqa choklari bo'lib ketadi. Gap yo'q, orqa tomonini ko'rsatdim do'stlar, telefon qilinglar. Orqa tomoni tekis bo'ladi, o'sha 2-chi qavat hisoblanadi. Gap yo'q aka, murojaat qilasizlar akalarim. Xo'p, qadrdonlarim, bitta ko'rib, bunga ham bitta bahosini berasizlar akalarim. Xudolasa bu ham akalar sizlar uchun maxsus. Rangi ham akalar balotli svet ko'rib turgan bo'lsanglar, chotki. Aka, bu ishimiz endi qanaqa? Bu ishimiz haligi o'rtada ko'rsatib o'tdim. Kovkasi bor versiyasi edi. Yumaloq-yumaloq soqqa qo'yib chiqqan fasollarimiz edi. Aha. Bu o'shani o'sha salitniy versiyasi. Ya'ni o'sha ikkita elementini olib qo'yilgan versiyasi. Tushunarli. Puli qancha aka buni? Ish zo'r, xudo xohlasa. 1 million 300 ming so'mdan 2 qavatligini tayyorlab beryapmiz. Zakaz asosida o'sha full versiyasi. Pastlarini ham bitta ko'rdilar akalar, mana ochilishi mana pastdan bo'lyapti. Bo'lmay aytgandek, kalitkalari muammosi yo'q. Kuchkalari ham xudo xohlasa, yerga joylab ko'rayotgan bo'lsangiz. Gap yo'q. Bu hozir necha qavat? 2 qavatmi bu? 2 qavatligi bu. Bu ham do'stlar 2 qavat. Endi klientlarimiz bilan gaplashib, xohlasa 1 qavatligini ham tayyorlab berishimiz mumkin. Aha, aha. 1 qavatligi aytib o'tay, o'sha 1 million so'm atrofida chiqadi. Mana do'stlar. Xohlang 1 qavat, xohlang 2 qavatlik akalarim. Muammosi yo'q, sizlar nima desanglar, xuddi shunaqa qilib, chotki qilib akam, zakaz bilan chotki qilib muammosi qilib beradi akalar. Murojaat qilamiz aka, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Qadrdon akalarim, hozir ko'rsatgan darvozalarimiz dengizdan tomchi. Ikkilanmasdan telefon qilasizlar, nomerlarni qoldiraman. Iloji boricha tezlashtirib, chiroyli qilib, ko'ngildagidan ham ziyoda qilib, moshni qilib do'stlar yasab beradi akalarimiz. 12 ta viloyatga dostavka bor, kraskalari ichida, usta haqqi ham yo'q ichida. Bosh og'ritmaysiz, telefon qilasiz, boradi akalarim o'lchaydi, mancha bo'ladi, zaklat qarsillatib berasiz. Moshni qilib qilayotgan ishini suvagidan tortib bitish jarayonigacha Telegramdan hamma yog'ini tashlab turadi. Chetda yurgan akalarimiz ham to'lovlardan muammosi yo'q. Plastikka pul o'tkazasizmi, dollar jo'natasizmi, shotga surasizmi, naqdmi, so'mmi, yevro ham olaverasizlar aka. Yevro ham, dollar ham, o'zbek puli ham olaveramiz, muammosi yo'q. Menimcha video foydali, manfaatli. Like bosib qo'yishdan chiqarmanglar, baribir ash like'ni qizlarga ham Instagram, Telegramda bosib yotibsizlar do'stlar. YouTube'dagi akalarimizga halol mehnat qilayotganlarga qarsat like bosib qo'ysanglar, sizlarga o'xshagan akalarga video yetib borishini ta'minlaydi. O'zlariga tilaklar, yaxshi kunda xizmatlarda man sog' bo'linglar.